İlahim şehirdeki gezerle ilahim düzelip gitsin ilahim. Körme gendek bölüp gitsinler ilahim. Katta bo'lganda shu saxovat pesha insonlarga o'xshab odamlarga yaxshilik qilsin. Saxovatli inson bo'lib yetishsin shu. Mayli bemor kasal bo'lsin, lekin bahrimda uyg'onadi. O'shansiga ming shukr. Allohim hech kim bunda sinamasin. Men yasham endi deb o'yladim, qo'rqdim. Chunki 98% deyishdi. Yil 26-avgustda Toshkent shahar onkogematologiyaga qon topshirganimizda mana shu kasallik chiqdi. Boshida bu oyog'i og'rib qoldi, oyog'i og'ridi-da. O'shandan keyin Yunusobodga 5-chi bolnitsaga olib bordim. Ular pnevmoniya deb tapovchiga bolnitsaga jo'natib o'tdi. 5 kun yotdik. Ukol olsak, olgan joylar ko'karib ketdi. Boshini urib olgan joyi ham qattiq nima bo'lsa ko'karib ketaverdi. Keyin gematologiyaga borib qon topshiringlar dedi. Qon topshirdik. O'sha kundan keyin shunaqa bo'ldi. Ikkita ximiya olganimizdan keyin ko'tara olmadi. Reanimatsiyaga tushdik. Reanimatsiyada o'sha davlanalar tushib ketdi, limfa bezlari ishib ketdi, doridan reaksiya berdi, butun badani ko'karib ketdi. Bu ham Allohning bir sinovi ekan. Allohga shukr, shunchalik bo'yapti. Yaxshi odamlar ko'magiga muhtojmiz. Xo'jayinimni topganlari mana shu oylar yanaqamizdan ortmayapti, orttirib dor darmonlarga yetkaza olmayapmiz. Bunga borimizni sarfladik, yaqinlarimiz yordam berishdi. Uni qo'shnilar hammasi shunchalik harakat qilganmiz, hammasi endi Allohdan. Hech kim bolasi kasal bo'lmasin, Allohdan so'rayman. Eng katta orzuim mana shu farzandlarimni baxtini, kamolini ko'rish. Hech kim boshiga bunaqa dardni solmasin. Buni hech qaysi ota-ona buni tasavvur qila olmasa kerak, farzandsiz. Allohga shukr, mana bag'rimizda uyg'onib bag'rimizda yuribdi. Mayli bemor kasal bo'lsin, lekin bag'rimda uyg'onadi. O'shansiga ming shukr. Allohim hech kim bunda sinamasin. Farzandim doim bag'rimda uyg'onishini xohlayman. Tuzalib yaxshi bo'lib ketsin. Mana shu saxovatli insonlar kabi bu ham saxovat qilishini xohlayman. Qori domla bo'lsin. O'g'lim Og'abekjon 2001-yilda avgust oyida tug'ilgan. Avgust oyidan beri shu onkogematologiya ilmiy tekshirish institutida davolanib kelyapmiz. Bunga oq qon tashxisi qo'yildi. Men hayotimni tasavvur qila olmayman busiz. Nasib bo'lsa yaxshi bo'lib ketadi hammasi. Yo'qotir bu kunlarimiz ham o'tib ketadi. Orqaga qolib ketadi. Ama ne farzandı kabi şu uyuna bülüşünü, katta bülüşünü koklayman şunu. Şu farzandımdan soğayıp gitişiye, sakavat bir şey insanlardan iltimas kılıp süreymen, yoldan berişlerini. Şu ham katta bölgende şu sakavat bir şey insanlara ökşap, odamlara yakşılık kılsın, sakavatlı insan bir yetişsin şu an. Yunna 27'sida shu nima o'z gematologiyada yotdim. 2 kundan keyin bolam homiladordim. 2 kundan keyin bolam tushib qoldi. Keyin 10 kun, 12 kun o'z gematologiyada yotdim. Bo'lmadi, keyin bu yoqqa yo'llanma qilib yotishga bu yoqqa nima yozib berdilar. Oq qon kasalligi chalinganim tufayli 3 kurs litsenziya oldim. Dadam borlar, oyim borlar. Turmush o'rtog'im kelgan yo'q, hali bir marta ham. Nasib bo'lsa shedan tuzalib chiqdim keyin. Nasib bo'lsa kredit olib, tikuvchilik nimasi bilan shug'ullanmoqchiman. Tuzalib ketishim uchun saxovatli insonlarga yordam berishingizni so'rayman. Alloh rozi bo'lsin hammalaringizdan. Avgust oyida ko'karib boshladi badanlarida, oyoqlarida ko'karishlar paydo bo'lib qoldi. Kam obod tekshirtirsak qoni kamayib ketgan dedi. Dadam yoniga 50ga tushdi. Dadam yoniga. Qoni tushib ketgan, gemoglobin pasayib ketgan faqat dedi. O'sha yerda 10 kun yotib lechenie oldik.
qon qo'ydi 2 marta. Plazmalar qo'yishdi. Temperaturamiz baribir tushmadi. Temperaturasi 37.3 ligacha uyga javob berishdi. Keyin birdaniga yana ko'karishlar paydo bo'ldi 1 oydan keyin. Temperaturasi yana ko'tarilib ketdi. Bu yoqqa keldik. Oqqon tashxisini qo'yishdi. Oqqonligini eshitganimda o'zim hamshiraman, uncha-muncha tushuncham bor. Men yasham endi deb o'yladim. Qo'rqdim. Chunki 98% deyishdi barmoqda analizda. Keyin yo'q, Xudoim yana bir qaytarib berdi. Saxovatli insonlar ko'magiga bizga ozroq zarur bo'lib qoldi. Farzandimni sog'ayib ketish uchun yordam berishlaringizni so'rayman.